Bir ulamo aytibdilar. Qanday qilib birovlarni aybini gapirishlikdan, birovlarni tanqid qilishlikdan to'xtash mumkin? Buni muolajasi qanday bo'ladi deganda, ulug' allomalardan birlari tavsiya beryaptilar. Birortasiga tanbeh berishdan oldin, birortasini kamchiligini aytishdan oldin, birortasi bilan tortishishdan oldin o'tiringda, ko'zingizni yumingda, o'zingizni hayotingizdagi hamma xato va gunohlaringizni ko'z oldingizdan o'tkazib chiqing. Alloh shuni hech kimga bildirmasdan turganligi uchun Allohga yig'lab tavba qilib shukr qilingda, bu so'zni aytishdan shunda to'xtaysiz, deyapti. O'zimizni imtihon qilishimiz kerak. Hammamizni kamchiligimiz bor-u, lekin boshqani kamchiligini ko'raveramiz. Hammamizda ayb bor, lekin boshqani aybini ko'ramiz. Alloh bizni kechirsin. Bitta maqsad bilan yashaylik, azizlar. Ummat o'laroq siz, men, hammamiz bir-birimizni yaxshi ko'rmagunimizcha komil musulmon bo'la olmaymiz. Chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam shunday dedilar: "La tadkhulul jannata hatta tu'minu va la tu'minu hatta tahabbu", dedilar. Iymon keltirmaguningizcha jannatga kira olmaysiz. Bir-biringizni yaxshi ko'rmaguningizcha iymoningiz mukammal bo'lmaydi, dedilar. Biz bir-birimizni yaxshi ko'rmagunimizcha, azizlar, iymonimiz mukammal bo'lmaydi. Mana bu bizning shiorimiz bo'lsin.